Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti odam anatomiyasi va oqta kafedrasining müdürü dotsent Erkin O'ktamov Susanov bo'laman. Bugungi ma'ruzani mavzusi ko'krak va qorin aortasining funksional anatomiyasi. O'tgan mavzularda sizler bilasizlar ki, katta qon aylanish doirasi chap qorinchadan aorta bo'lib boshlanadi. Aortaning quyidagi qismlari tafovut etiladi. Ko'tariluvchi qismi aorta ascendens, aorta ravog'i, arcus aorta va tushuvchi aorta. Tushuvchi aorta o'zi ikkita qismga bo'lib o'rganiladi. 4-chi ko'krak umurtqasidan 12-chi ko'krak umurtqasigacha ko'krak aortasi, 12-chi ko'krak umurtqasidan 4-chi bel umurtqasigacha qorin aortasi va o'ng va chap umumiy yonbosh arteriyalar bo'lib davom etadi. Ko'krak aortasi ning parital va visceral tarmoqlari tafovut qilinadi. Ko'krak aortasining visceral tarmoqlariga ramus bronchialis bu bronx shoxlari, ramus ezofagialis qizil o'ngach tarmoqlari hamda ramus mediastinalis ko'ks oralig'i tarmoqlari va ramus perikardiaka kiradi. Ko'krak aortasining parital tarmoqlariga arteria intercostalis posterioris, arteria intercostalis posterioris 10 juft bo'lib 3-dan 12-chi qovurg'alar oralig'ida yotadi. Bu arteriyalar qovurg'alar aro mushaklarini, qovurg'ani va ko'krak terisini qon bilan ta'minlaydi. Keyingi tarmog'i arteria subcostalis va arteria frenica superioris. Qorin aortasi aorta abdominalis 12-chi ko'krak umurtqasidan 4-chi bel umurtqasiga davom etadi. Qorin aortasining visceral tog' tarmoqlari ga truncus celiacus qorin bayoni, arteria mesenterica superior yuqoriga tutqich arteriyasi hamda arteria mesenterica inferior kiradi. Truncus celiacus tarmoqlari arteria birinchi arteria gastrica sinistra, ikkinchisi arteria hepatica communis. Arteria hepatica communis bu umumiy jigar arteriyasi. Bu arteriyadan quyidagi tarmoqlar chiqadi. Arteria gastrica dextra, arteria gastroduodenalis, arteria gastroepiploica dextra hamda arteria hepatica propria. Qorin poyonining 3-chi tarmog'i arteriya linealis. Bu taloq arteriyasi. Bu arteriyadan quyidagi tarmoqlar chiqadi. Birinchisi arteriya pankreatika, bu mida ostidagi bezini qon bilan ta'minlaydi. Hamda arteriya gastroepiploica sinistra midaning katta egiligi bo'ylab yo'nalib, o'ng tarafda shunday arteriya bilan birikadi va shu sohani qon bilan ta'minlaydi. Keyin arteriya gastrica brevis. Bu midaning kalta arteriyalari midani qon bilan ta'minlaydi. Keyin arteriya mesenterica superior keyingisi. Bu yuqoriga tutquch arteriyasi qorin aortasining tog' tarmog'idir. Bu arteriyadan quyidagi tarmoqlar chiqadi.
Birincisi arteriya pankreatik duodenalis inferior. Bu mide astı bezini hem de 12 parmaklı içekli kondan tamamlayın. Arteriya intestinalis öz nöbeti de ingiçke içekli kondan tamamlayın. Keyin arteriya iliakolika bu yonbaş içekli ve kör içek sahalarını kondan tamamlayın. Arteriya kolika dextra yoğun içekli kütarıcı kısmını kondan tamamlayın. Arteriya kolika media bo'lsa, yo'g'on ichakning ko'ndalang chambar ichak sohasini qon bilan ta'minlaydi. Arteriya mezenterika inferior tarmoqlari. Arteriya mezenterika inferior bu pastki tutquch arteriyasidan quyidagi tarmoqlar chiqadi. Birinchisi arteriya kolika sinistra. Bu yoğun içeknin çüçü kısmını kan bilan tamamlaydı. Arteriya sigmoide yoğun içeknin isman içek kısmını kan bilan tamamlaydı. Arteriya rektali superior tarmağı bolsa doğru içeknin yukarı kısmını kan bilan tamamlaydı. Şimdi karın aortasının visceral cüft tarmakları ge kuyudaki tarmaklar girerdi. Birincisi arteriya suprarenalis media. Bu buyrak üstü bezini qon bilan ta'minlaydi. Keyingi tarmog'i arteriya renalis buyrakni qon bilan ta'minlaydi. Bu arteriyada buyrak üstü beziga arteriya suprarenalis inferior tarmog'i ham chiqadi. Uchinchi tarmog'i arteriya testicularis. Erkaklarda, ayollarda arteriya nima? Avarika. Moyakni qon bilan ta'minlaydi. Chov kanali orqali o'tib, yorog' nima? Bo'shliqqa tushadi. Qorin aortasining parietal tarmoqlariga quyidagi tarmoqlar kiradi. Birinchisi arteriya frenik inferior diafragmaning pastki yuzasini qon bilan ta'minlaydi. Bu arteriyadan buyrak üstü beziga arteriya suprarenalis superior tarmog'i ham chiqadi. Keyin arteriya lumbalis tarmog'i bel sohasini qon bilan ta'minlaydi. Hamda orqa miyani qon bilan ta'minlash uchun ramus spinalis tarmog'i ham chiqadi. Uchinchisi arteriya sakralis mediana qorin aortasining parietal tog' tarmog'i bo'lib, chanoq divarını qon bilan ta'minlaydi. Endi aortaning rivojlanish anomaliyalari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ko'krak aortasidan boshlanadigan bronx tarmoqlari yoki qizil o'ngach tarmoqlarining soni turlicha bo'ladi. Juda kamdan-kam hollarda aortaning ko'krak bo'limidan o'ng umrovost arteriyasi yoki interkostal suprema yoki qo'shimcha qovurgaga oraliq arteriyasi ham va arteriya renalis dextra ham boshlanishi mumkin. Qovurgalar aro arteriyalarning soni o'zgarib turadi. Ularning soni 10 juftdan kam bo'lsa, u holda bitta arteriya interkostalis 2ta yoki 3ta qovurga oraliqlariga tarmoqlanadi. Qorin aortasining bronxlariga, midaga, buyrakka, taloqda, diafragmaga, mida osti beziga, buyrak usti beziga va qorin bo'shlig'ida joylashgan boshqa organlarga qo'shimcha shoxchalari berishi kuzatiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.